Assalomu alaykum azizlar. Ayni damda sizlar bilan Vilnyus shahrini tungi manzarasini tomosha qilishimiz mumkin. Hozirda biz shaharning qadimiy qismida joylashgan maydonda turibmiz va sizlar bilan birgalikda tepalikda joylashgan Qizil minora, ya'ni eng baland shaharning eng baland nuqtasida joylashgan Qizil minoraga chiqishga harakat qilamiz. Qani, ketdik. Azizlar, Qizil minoraga yetishga ham ozgina qoldi. Quyida ekranda ko'rib turgan minoraga sizlar bilan birgalikda borishimiz kerak. Xudo xolasa 10 daqiqani ichida o'sha minorada bo'lamiz. Va nihoyat azizlar, sizlar bilan birgalikda Qizil minoraga yetib keldik. Ana endi bu yerdan sizlar shaharning tungi manzarasini tomosha qilishingiz mumkin. Ana 1 2 3